Assalomu alaykum, kuzatuvchilar. Mana men nabiram 7 yosh bo'ldi. Maktabga chiqadi, xudo xohlasa. Mana shu darajaga yetishiga mana doktorlarimiz juda ham katta hissalari bor. Biz bundan 1,5 yil avval kelganimizda umuman bola quloq solmas edi hech narsaga, ranglarni ajrata olmas edi. Mana shu doktorlarni karomati bilan bu bolam rosa o'zgarishlar yaxshi, hamon davolanyapmiz. Juda katta rahmat aytaman. Mana, xudo xohlasa, bolam maktabga tayyor qilib berdi. Bularga katta rahmat. Bu reklama uchun gapirmayapman, bu gaplarni boshimdan o'tgani uchun aytyapman. Mana shu bolam mana shu yerga kelib nihoyatda katta o'zgarish bo'ldi. Quloq solmas edi, mana quloq soladigan bo'ldi. Bu yerga kelinglar, albatta shifo topasizlar. Судорога berib turar edi. Mana bularni лечения larni olgandan keyin, TPS apparatlarni olgandan keyin mana судорога bermay qo'ydi, xudo xohlasa. Rahmat bularga ham. Rangni topchi, qizil rangni. Qizil. Ha, qora rangni topchi. Ko'k rang qani? Ha, oq rangchi? Ha, молодец. 2, 3, 4.